qishda mana boshladik. Bir akamiz bor o'sha Ramazon oyida shu ehson qilaman mana deyishdi. Aka dedim, siz dedim shu Ramazonga man shu qish oyida baribir sharoiti og'ir, o'tini yo'q, ko'miri yo'q, kam ta'minlangan oilalarga shunga ozgina pechka, truba qilaylaysan. Mayli deyishdi, keyin qish faslida bir tonna ko'mir, o'nta pechka, trubalarni olib endi chiroyli qilib topshirib keldik. Rasmlarini Facebook'ka joylaganmiz, hisobotlarini hamma ko'rgan bo'lsa kerak, o'sha Toshkentli akamizga ham tashakkur deb qolaman. Bu orada onamizga ham ozgina xayriya aksiyasi qilishib, onamiz saraton kasalligi edi, shunga ham xalq ozgina menga ham yordam qilishdi. O'zimga ham dori darmon oldik, unga yordam qildik. Shaxsan sog'liqni saqlash vaziri o'zlari tashrif buyurib, uyimizgacha borib, onamizni holidan xabar olib yordam berishdi. Ular uchun alohida minnatdorchilik qolamanki, shu xalqimiz bilan davlat rahbarlari pastga tushib birlashib harakat qilishyapti. Alohida tashakkur. Viloyat hokimimizni matbuot kotiblari Gulbahor opamiz boshchiligida tavsiyalari bilan Farg'onadagi nogironlik mehribonlik uyiga oziq-ovqat olib bordik. Unga ham yegulikda hammasi shirinliklar, go'sht, yog' shunaqa mahsulotlarni olib bordik. Bu endi shuncha xayriya aksiyamiz kimdan deyishlaring tabiiy. Bu birinchi o'rinda saxiy, mehnatkash, halol xalqimiz, tadbirkorlarimizni ehsonlari bo'ldi. Keyin o'sha xayriya aksiyamizni paytida uchta ko'chaga shog'ol tashadik. Birta ko'chaga 11 kamar shog'ol tashadik. İşte polni boshidan oxirigacha shog'ol bo'ldi. Maktabda yana ko'chamiz bor edi, endi loyirog'ida unga ham bir kamaz tashadik, yana bir kamaz bitta mahallaga tashadik. Saxiy tadbirkorlar bor ekan, hammalari yordam qilishdi. İşte nogironlar bo'ldi, kam ta'minlangan oilalar, kasallar, hammasini duosini olib hisobotini berdim. Yana bitta iltimosim bor edi, shu mahallalaringda, qishloqlaringda kam ta'minlangan oilalar, nogiron, sharoiti og'ir insonlarga, ayniqsa hozir qish faslida juda ham og'ir, ba'zi qisman elektr energiya tanqisroq, gaz masalasidagi shular uchun ozginadan ehson qilsalaring savob bo'ladi. Ko'mirmi, o'tinmi, bir bakalashka yog'mi, shu ko'ngli uksiklarni ko'nglini ko'tarish. Menimcha hamma bir saxiy boylarimizni vazifasi deb bilaman. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Yana bir marta hamma butun xalqimizga, O'zbekiston xalqiga, tadbirkorlariga, ishbilarmonlariga rahmat deb qolaman.